O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan Surxondaryo viloyati hududida yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, shahar va tumanlarda xavfsiz hudud tamoyili asosida xizmatni tashkil etish, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni aniqlash hamda oldini olish maqsadida Samarqand va Qashqadaryo viloyatlaridan jalb etilgan bir guruh yo'l patrul xizmati xodimlari hamda Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi saf bo'linmalari xodimlari tomonidan viloyatning Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on hamda Sho'rchi tumanlarida maxsus reyd tadbirlari tashkil etildi. Ushbu maxsus tosh chiqaruvchi qurilma Sho'rchi tumanida o'tkazilgan reyd tadbiri davomida davlat raqami 12572 UA bo'lgan Malibu rusumli avtomashinani to'xtatib tekshirilganida aniqlandi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinani vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtiriladi. Qumqo'rg'on tumani Surxon sohil mahallasida to'xtash ishorasi berilganda, to'xtash ishorasi amal qilmasdan harakat davom etdi. Kelib ko'rgan vaqtimizda avtomashinani tonirovkasi borligi, yuringanligi aniqlandi. Ro'yxatdan o'tkazilgani to'g'risida guvohnoma tekshirilganida yonilg'i turi 16-bandida benzin ko'rsatilgan, ammo avtomashinaga metan gaz bilan jihozlanganligi ma'lum bo'ldi. Hujjatlarni tekshirish vaqtida 2022 yil 18-mart kuni ushbu avtomashinaga gaz balon o'rnatilganligi ma'lum bo'ldi. Hurmatli haydovchi, avtomashinangizda gaz o'n kun davomida borib siz hududiyligi bo'yicha ro'yxatdan imtihon olish bo'limlaridan ruxsat olib mana ro'yxatga o'tkazilgan to'g'risida guvohnomani almashtirishingiz kerak edi. Tushundingizmi? To'xtash ishorasiga amal qilmay harakatlangan. Sizni o'sha bo'yicha bildirga bergan. Inspektorlarning qonuniy talabini bajarmagan, tegishli ruxsatnomasiz avtomashina oynalarini tusini o'zgartirgan, 60 kun muddatda belgilangan jarimalarni to'lamagan, yoritish chiroqlari hamda boshqa qo'shimcha jihozlar o'rnatilgan transport vositalaridan foydalangan haydovchilar aniqlanib, tegishli choralar ko'rildi. Bundan tashqari, me'yoriy hujjatlarsiz boshqarilgan bir qancha transport vositalari jarima maydonlariga joylashtirildi. Qumqo'rg'on tumanida yuradi. 14 davlat raqami belgisi harakatlanib kelayotgan transport vositasini to'xtatganmizda avtoulovni davlat raqam belgilari mana yuk xonasida turganligi aniqlandi. Hurmatli haydovchi, hujjatlaringiz qayerda? Hujjatlaringiz yoningizda yo'q. Bu qora tilli oynaga ruxsat olganmi? Ochiq bo'l. Hoba. Qonuniy taqiqlangan gaz baloni bor ekan transport vositasi. Davlat standartidan o'tmagan gaz balon o'rnatib yuribdi haydovchi. Tegishli tartibda sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydonchasiga qo'yamiz transport vositasi. 84 points. Baholanki 50 points ruxsat olmaysizda. Arqada 100 points. Oldida 50 points. Orqa o'rindiqqa o'tira oling, vaqtinchalik mashinangiz jarima maydonchasiga qo'yiladi. O'tira, mana ro'yxatdan o'tkazish to'g'risida guvohnomada GBA ESNG bu, ya'ni suyultirilgan gaz deyiladi, propan gaz. Xaltirib aytganda. Siz avtomashinangizda siqilgan gazga jihozlangan. Tushundingizmi? Tegishli ruxsat olmasdan turib noqonuniy ravishda jihozlanganligi uchun sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinangiz vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yildi. Maxsus o'zini g'irofda yoki qandaydir o'zining ishida olib yurishingiz kerak bo'ladi. Va unda sizni to'xtatuvchi ishchi xodimi sizni demak biron bir maqsad yo'lida foydalanishingiz mumkin. Hozir bunday ochiq holatda demak har qanday bir g'arazli maqsadda ham foydalanish mumkin. Ochiq holatda turibdi. Tushundingizmi? Ishonchnomasiz, ya'ni boshqarish huquqini berish hujjatlarsiz boshqarib yurganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchining yonida me'yoriy hujjatlar to'liq emasligi, transport vositasiga tegishli ruxsatsiz, ya'ni ishlatilgan qurilma tomonidan ko'zda tutilmagan qo'shimcha jihoz o'rnatganligi aniqlandi. Yoritish qofilini nazarda tutilmagan joyda boshqa yoritishlar o'rnatish mumkin emas. Tushundingizmi? Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi inspektor tomonidan. Bu kabi reyd tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda.